Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Malaka Savdo kanalining aziz obunachilari, bizni kuzatib borayotgan opa singillar. Mana lesalarimiz ketyapti. Asakadagi cho'ntak tomonga ketyapti. Mana lesalarimizni tayyorlab jo'natyapmiz. Mana ko'rishlar mumkin. 2 metrli lesalarimiz 710 mingdan bo'lyapti. Kichkina 1 metrli lesalarimiz 560 mingdan bo'lyapti. Mana plashatkalari ham cho'tki bo'lgan. Umijon aka bilan mana Firdavs yuklashyapti. O'zimizni ishchilar, shogirdlar. Mana bular ham zakazga tayyorlangan. Mana kraskalarni sachib, cho'tki qilib qo'yib qo'ydik mana. Ko'rishlar mumkin. Videolarimiz hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Mana plashatkalari. Bu yerda 1 metrli lesalarimiz, shularimiz 560 mingdan bo'lyapti. Mana ko'rishlar mumkin. Sizlardan bitta iltimos, obunachi tugmasini ezib qo'yishingizni so'raymiz. Musofirdagilar o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, oilangiz oldiga salomat olinglar.